Assalomu alaykum aziz va qadrli ona tildoshlarim va Afg'oniston jo'g'rafiyasida yashaydigan aziz yurtdoshlarim. Umid qilaman barchalaringiz sog' va bardam o'ram bo'lsangizlar va yetib kelgan muborak Ramazon oyi va o'rtasida yetib kelgan Navruz bayramlaringiz qutlug' bo'lsin. Umid qilaman barchalaringiz bu Navruz kunlarida yaxshi hayot kechirib yursangizlar va duo qilamizki Xudovan mana shu faizli oyni barakati bilan aziz vatanimizga Afg'onistonga tinchlik, oromlik keltirsin. Yana qaytib vatanga kelib, siz azizlar bilan birga hayot kechiraylik. Shu yaxshi niyatlarda bo'lib, xohladim sizlarga bir porcha she'rni zamzama qilsam. Albatta, bu porcha she'r aziz bobolarimizdan birisi bo'lgan bobo Mashhad Namangoniyning she'rlari bo'lgan. Va bu porcha she'rni barcha aziz yurtdoshlarimki yurtdan uzoqlar va yurtning ichidalar, ularga hammasiga taqdim qilaman. Kamchiliklardan ming bor uzr. Shahrdan ketsam mani yo'qlar kishi bormi Arablik shahrida unsam mani yo'qlar kishi bormi qani qani qavmu qarindoshim qani qavmu qarindoshim bu yo'lda bo'lsa yo'ldoshim ko'zimdan ko'zimdan oqizib yoshim mani yo'qlar kishi bormi Muhabbat sharbatini ichdim qazondek qaynabon toshdim ey Bu fani dunyodan kechdim mani yo'qlar Tushundur boshma savda ramuzi ishqdan g'avg'o o'ziga aylade shaydon hay mani yo'qlar kishi bormi Turarga yo'q, turarga toqatim yo'qdir. Haydod, turarga toqatim yo'qdir. Yurarga holatim yo'qdir. Yurakda ishq o'ti ko'pdir mani yo'qlar kishi bormi qarorim yo'q turay desam qarorim yo'q turay desam Namanganda yuray desam vatan jonda yuray desam jahonni saylitim ketsam
Shine.